Pulni bitiga tars otdim, ish tugatdim deyapti. Qanaqa haligi bolalar? Aka, boring, boshqa joydan so'rang. U siz akalar ham ko'payib ketdi. Ko'chaga chiqib ishlasangiz to'rtta nonga pul topasiz-ku. Sizlardan bunday bir joyga kelib o'tirolmaymiz ham. Ko'chaga chiqib madikorchilik qilsangiz ham нормальный pul topasiz. Boring boshqa joyga ya. Ya bolalar, g'alati emasmi? Odam usti boshiga qarab tilanchiga o'xshatdinglar shekilli. Isming nima edi, ukajonim? Umarxon. Umarxon ko'chada ekinok turgan ekan, sizlarniki olib turasizlarmi deb so'ragani kiruvdim. Man o'zi asli Grill House xo'jayini bo'laman. Mana shu счёт inglarni to'lamanglar. Man hozir kassaga aytib qo'yaman, Umarxon. Ha, ishlayapsizlarmi? Ikkinchi kamera nechi pul bo'ldi? 460 ming, aka. 460 ming. 300 minglik с собой ga ham soldirib berib yuboring, uyda ustalar bor edida, keyin ukam to'lab qo'yadi. Kim edi? Ana o'tiribdi Umarxon, aytib qo'ydim kassaga. Bo'ldi, aka, hop. Bo'ldi, man mashinada Matizda bo'laman bo'lmasa. Qiz, bemalol chiqaylik, bolalar olib chiqib bersangiz с собой ga. Kulavermasdan tez tez bo'l. Voy, kulavermasdan tez tez ish qil. Hop, aka. Voy, hammani aka deyarman, shundaymi? Ko'rdingmi, aka deyish oqibati nimalarga olib kelmadi? G'adish.